Asqarboy, qanday ishlar? Sog'lik yaxshimi? Mana 15 kilovatlik o'tayotgani kecha yoquvdi, kecha tashiyman dedim. Naryoq taraf mana yangi beton qildi. Buzib, sindirib, ichini go'lab yubordi bu. O'shaning uchun bugun mana yoqib mana videosini tashlab qo'yapman. 15 kilovatli 350 og'iz. Hozir ketayotgan arig'ini ham ko'rsataman. Endi arig'i katta arig'idan ketyapti-yu, endi uni qanday ko'rinadi endi bilmadim. Mana ketayotgan arig'i katta, bunday tusi Sen menga keraksan. Cho'milgan tushgan o'zida ham